Ali gdje smiješ? Ali šer! Ondje je Ljoša? Ondje je Ljoša? Ondje je Leš kod mene niš kališ? Kališ? On slavki, čubav su slavki. A onda Djohon Gjurke? Men, vidi gire mene, kada Djohon Gjurke. Čakaratak. Mesi hoklasa, džuhadi čakaratak. Jukhara tip chakar sachi Waisi chambala gya mrozi man Manandu zulfat khonum yara Ismim Ali Sher On je Lyosha On je Alyosha On je Alyosh Qirbirinchi kalash On je sladkiy chupachups va binkvitlik sladkaya parochka Xullas taqallushlarim juda ham ko'p Unda Jahongir kim? Man Jahongir. Uydagilar meni erkalab Jahongir deb chaqirishadi. Agar xohlasangiz, siz ham meni Joha deb chaqirishingiz mumkin. Joha deb chaqirsam-chi? Voy, siz uchun baloga ham roziman. Andin salome basui jana. Ey bot yetkaz arzu g'ariba. Hamdardmandam bexonum.